jinsiy aloqa turlari. Jinsiy aloqa 3 xil turda bo'ladi. Birinchisi klassik jinsiy aloqa, ikkinchisi oralniy va uchinchisi analniy. Shariatimizda ikkitasiga ruxsat bor. Klassik oddiy hamma biladigan jinsiy aloqa va oralniy jinsiy aloqa. Nega oralniyga ruxsat bor? Buni ham ozgincha tushuntirib o'taman. Er-xotin o'rtasida bo'lgan hamma narsa mumkin hisoblanadi va halol hisoblanadi. Shuning uchun hech ham bir-biringizdan uyalmasdan, irganmasdan, bu yerdan yomon narsa chiqadi-ku yoki bu mumkin emas-ku, mana tanishim bunaqa qilmagan yoki ota-bobolarimiz bunaqa qilmagan deb er-xotin bir-biridan uyalish kerak emas va tortinish kerak emas. Oralniy nimada, jinsiy aloqada. Endi analniy degani bu orqa teshikka bo'ladigan aloqa. Bu shariatimizda umuman taqiqlangan. Taqiqlanishiga ham sabab bor. Nega? Chunki u joyda mikroflora juda ham yomon bo'lgani uchun, o'tda juda ham yomon mikrob infeksiyalar bo'lgani uchun, odamga zarari juda ham katta bo'lgani uchun shariatimizda bu narsa taqiqlangan. Hozir sizlarga 3 xil jinsiy aloqa haqida gapirib o'tdim, lekin buni turlari yana bo'licha bo'lib bo'linadi. Turlari juda ham ko'p, yo'llari ham ko'p. Qolganlarini keyingi videolarimda albatta aytib o'tishga harakat qilaman, sizlarga informatsiya berishga va albatta lichna konsultatsiyalarimda ham batafsil bu haqida gaplashamiz va agar yordam kerak bo'lsa, yordam berishga tayyorman.